Aziz do'stlar, bo'lmasam sanoqli soniyalardan keyin kechamizni boshlaymiz. Hurmatli Boltoyevlar sulolasiga bo'lib o'tadigan bugungi bayramona oqshomning kichik shahzodalari Muhammadjon hamda Zubayrjonlar tashrif buyurdilar. San'atkorlarimiz tomonidan ijro etiladigan to'ybola qo'shiqlari bilan ularni to'yxonamizga taklif etamiz. Marhamat. Xizmat qilishdan aslo charchamang. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum aziz eldoshlar, muhtaram hamyurtlar, hurmatli xonimlar va janoblar. Avvalambor xush kelibsizlar. Sizlarni mana shunday go'zal davrada bayramona dasturxonlar atrofida ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin. Xush kelibsiz, xushvaqt bo'ling. Hamisha hamma vaqt bo'ling, to'ling, to'kilmang. Qatordan hech qachon kam bo'lmang azizlar. Yana bir marotaba to'ylar muborak bo'lsin, kelayotgan bayramlar muborak bo'lsin ilohim. Bugun Bog'ot elida baxtli bir xonadonni baxtli bir kunida siz u biz quvonchlariga sherik bo'lyapmiz. Bugun hurmatli Boltoyevlar sulolasida Tursunboy otamizni, Veniraxon onamizni xonadonida baxtli bir oqshom, qo'shaloq ayyom, suyukli nevarajoylarni, xatna oqshomlarni siz u bizni guvohligimiz ostida o'tkazmoqdalar. Leyla, bilasizmi, bugun bu xonadonni quvonchlari benihoyat cheksiz. Bir tarafda mana Azizbek ukamizni hamda Zumradxon kelinimizni farzandlari Muhammadjonni xatna oqshomlari. Yana bir tarafdan Navro'zbek ukamizni hamda Madinaxon kelinimizni farzandlari Zubayrjonni xatna oqshomlari munosabati bilan elimizning eng muhtasham to'yxonalaridan biri Nihol to'yxonasini bezab, dasturxonlariga bir-biridan shirin, nozik ne'matlarni to'shab, barchani bugun mana shu sulola vakillari mehmon qilishmoqda. Shunday ekan, biz bu xonadon ahliga bugungi boshlagan to'ylaringiz qutlug' bo'lsin, o'ng bo'lsin deymiz. Mana shu bugun xatna oqshomlari nishonlanayotgan baxtli farzandlarimizni kelajagi buyuk bo'lsin. Xudo xohlasa, bizni Xorazm vohasini butun dunyoga tanitgan bobokalonlarimiz singari ilmli, bilimli, dono farzandlar bo'lib kamolga yetishida tilakdoshmiz. To'g'ri aytasiz ustoz. Qarangda, o'zbek xalqida juda chiroyli ibora bor. To'ylar to'ylarga ulansin deya. Ilohim, to'ylar to'ylarga ulansin. Xonadoningizdagi bu quvonchli ayyom, xush ayyom ilohim bardavom bo'lsin. Farz to'ylarga ham yetkazsin azizlar. Xonadon mezbonlariga, barcha yaqin insonlariga to'ylar muborak bo'lsin. Mana shunday baxtli onlarda, mana shunday xush ayyomlarda ko'rishish, diydorlashish barchamizga nasib qilsin azizlar. To'g'ri aytasiz, barchamizga nasib etsin xonadonlarda mana shunday farzandlarni xatna oqshomlarini o'tkazmoqlik, o'g'illar uylantirmoqlik baxti, qizlar uzatmoqlik baxti, yaqinlar jamu-jamligida go'zal kechalar o'tkazmoqlik baxti mana shu Nihol to'yxonasiga har bir yaxshi niyat ila qadam ranjida qilgan ahli mo'minni yetkazsin. Xonadonlarimiz to'yxona, murodxona bo'lsin, o'g'illarimiz kuyov bo'lsin, qizlarimiz kelin bo'lsin, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo. Mana shunday baxtli kunlarda bir-birlarimiz bilan go'zal suhbatlar kurmoqlik baxti muyassar qilsin. Leyla, bilasizmi, bugun quvonchlari nihoyat cheksiz bo'layotgan insonlarimiz bugun davramizda juda ham ko'p. Kimdir farzand to'ylaridan, kimdir esa nevara to'ylaridan ko'rinayotgan mehmonlarimiz bor. Jumladan mana Tursunboy otamizni yana bir bor tabriklaymiz. Venira onamizni yana bir bor tabriklaymiz. Boltovoy Kudo buvamizni, Nazira Kudo xonamizni tabriklaymiz. Komiljon Kudo buvamizni hamda Feruza Kudo opalarimizni tabriklaymiz. Nevara to'ylari muborak bo'lsin. Xudo xohlasa mana shu yoshlardan dunyoga keladigan farzandlarni farz to'ylarda ham o'zlaringiz to'yga bosh bo'lib, chiroyli duolar qilib o'tirishligingizni yaratgan Tangri taolodan so'raymiz. Umringlar uzoq, tana jonlaringiz sog' bo'lsin. Bugun Egambarda otamizni tabriklashimiz kerak, Gulbahor onamizni tabriklashimiz kerak, Yo'ldoshoy og'amizni, Zulxumor yangamizni, eng asosiylaridan biri mana Safo otamizni hamda Pashshajon onalarimizni tabriklashimiz kerak. Bugun jiyan to'ylaridan ko'rinayotgan yaqinlarimiz bor. Suyukli ammajonlar, Komilaxon, Oyshaxon, Fotimaxon, Sanobarxon, sizlarga jiyan to'ylari muborak bo'lsin. Suyukli doyijonlar Bahronboy, Jahongir, Temurjon, sizlarga muborak bo'lsin. Yagona xolajonlari bor. Klara xolalariga to'ylar muborak bo'lsin. Yo'ldoshoy pochchamiz bilan birgalikda sizlarga ham nasib etsin, sizlarning ham xonadonlaringizdan mana shunday baxtli kunlarni sadolari yangrab turaversin deymiz. Har bir ahli mo'minga xonadonida yaxshi kunlar, yaxshi to'ylar o'tkazmoqlik nasib etsin deymiz.
Yulduzxon singillari bor. Jo'rabek kuyovlari bilan birgalikda tabriklaymiz. Kunduzxon singillarini Orifjon kuyovlari bilan birgalikda tabriklaymiz. Leyla, bilasizmi, bugun eslamasdan ilojimiz yo'q bo'lgan aziz insonlarni muborak nomlari ro'yxatimizdan joy olgan. O'z o'rnida eslab o'tishimiz kerak. Mana shu sulola asoschilaridan Otajon buvomizni eslashimiz kerak bugun. Oysulton momomizni, Egambardi buvomizni eslaymiz, Gavhar onamizni eslaymiz, Po'latjon doyimizni hamda Rasulbek doylarimizni eslaymiz va shular bilan birgalikda butun boshli mana shu sulolani aynan bugungiday yaxshi kunlarga hamdam u hamroh bo'la olmay ketgan aziz insonlarni eslaymiz. Ruhi ravonlari shod, oxiratlari obod, joylari shohistai jannat bo'lsin deymiz. Keling endi shu o'rinda mana shu davramizni, go'zal kechamizni ochiq deya e'lon qilish uchun men mahalla boshilarini, mahalla faollarini mikrofonlarimiz qarshisiga chorlasam, Baxtiyorjon akamiz, oqsoqolimizni taklif qilamiz. Ular tomonidan aytib o'tiladigan chiroyli dul-qutlovlar bilan kechamizni ochiq deya e'lon qilamiz va yaqinlarimizni go'zal dasturxonlarimizga lutfan taklif qilamiz. Assalomu alaykum, Baxtiyor aka, to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Yine bir mahallamizda bir yaxshi kun, yaxshi tantana. Ulan bo'lsam Bolto'p xonadonida yine sünnet bola ro'yoga etdi. Shu sünnet bolani tabriklayman. Qo'sha sünnet bolalar ekan bu tabriklayman. Qo'shaloqlar muborak bo'lsin. Evet, bu orqali Tursunboyni, Venerajonni, Boltoy akamizni, Kamoljonni, Azizbekni, No'ruzbekni hammasini shu to'y bilan tabriklayman. Qolaversa Sapotamni, Poshchanamni tabriklayman. To'ylar muborak bo'lsin deyman. Yangi yilingiz muborak bo'lsin. Hammangizga yangi yilda yangi omad, yangi baxt tilayman. Qolaversa yana Dilmurod ukamiz kelibdi, sizning hordingizni chiqaraman deb yangi yildan oldin. G'azat yeyib ishlasizlar. Yine doktor ukalarimiz kelibdi. O'zaro olib boraveradi. Davramizni ochiq deb e'lon qilamiz. Katta rahmat. Rahmat, Baxtiyor aka, salomat bo'ling. Aziz do'stlar, mana kattalarimiz tomonidan davramiz ochiq deya e'lon qilindi. Ana endi tabiiyki to'y bo'lgandan keyin ishtahalarga ham ochiqlik baxsh etgan holda davramizga tortib ketilayotgan noz-ne'matlardan bemalol tanovul qilib o'tiraverasizlar. Sizlarga yoqimli ishtaha va yoqimli xordiq onlarni tilagan holda tobora yaqinlashib kelayotgan yangi 2026-yil bayrami bilan chin qalbimizdan samimiy muborakbod etamiz. Bugungi oqshom, bugungi go'zal dasturxonimiz sizlarga muntazir. Bugun unutilmas on bo'lishi aniq. Sababi davramizda Bog'ot yilining eng sifatli studiyalaridan biri Donyorbek studiyasini bir-biridan chaqqon yigitlari tasvirga olib bormoqda. Demak, mana shu Nihol to'yxonasiga kelgan mehmonlarimizni hech birini bugun nazardan chetda qoldirmaymiz. Bugun juda ham fayzli oqshom, dilga yaqin qadrli qadrdonlar bugun davramizda. Ayniqsa musofirchilikni nonini totgan yigitlarimiz bor davramizda. Azizbek ukamiz bilan birgalikda yelkama-yelka xizmatda bo'lgan Stavropol o'lkasida yaxshi niyatda yurgan yigitlarimiz bugun davramizda mehmon. Ana shular bilan bugun jo'shqin davrani guvohi bo'lamiz, xudo xolasa. Qolaversa, bugun Xorazm raqs ansamblidan chiroyli qizlarimiz, chiroyli yigitlarimiz tashrif buyurgan, chiroyli raqslardan bahramand bo'lasizlar. Qolaversa, san'atkorlarimiz ketma-ketligi yana davom etadi. Mana hozir sahnamizda sizlarga chiroyli kuy qo'shiqlar bilan ko'ngillaringizni xushnud aylamoqlik maqsadida qadam ranjida qilgan qalbi xonishlarga to'la hofiz yigitimiz bizni Xorazm vohasining eng faxrli va eng qadrli san'atkorlaridan biri, ustoz san'atkorlar izdoshi, klassik hamda lirik ashulalarni mohir ijrochisi, O'zbekiston Respublikasi Nihol mukofoti sovrindori, Shuhrat medali sohibi Dilmurod Sultonov bugun xizmatimizda mana shu xonandamizni chiroyli kuy qo'shiqlaridan bahramand bo'lasizlar degan umiddamiz. Sevinch Ismoilova ham tashrif buyuradi. Sal turib, xudo xolasa bugun ketib qolish yo'q, davramiz chiroyli, fayzli bo'lib o'tadi. Hozir yana sahnamizga suyukli xonandamiz Dilmurod Sultonovni chorlaymiz. Marhamat. Tayyormi raqqosa qizlarimiz? Xo'p. Bo'lmasam chiroyli bir milliycha raqs bilan yana raqqosa qizlarimizni taklif qilamiz, Leyla. Ular tomonidan chiroyli bir raqs armag'oni etilsin. Ana undan keyin yana san'atkorlarimiz bilan birgalikda davom ettiramiz. Marhamat.
Raqqosa qizlarimizga, yigitlarimizga alohida tashakkurlarimizni izhor qilamiz. Rahmat kattakon. Mana shunaqa davramizni foizga foiz qo'shib yurish hamisha sizlarga nasib etsin. Davramizni davom ettiramiz. Yuqorida aytib o'tilganidek, xushovoz xonandamiz Dilmurod Sultonov tuman mikrofonlarimiz qarshisiga chorlab, ular tomonidan ijro etiladigan chiroyli kuy qo'shiqlarni maroq bilan tinglashga sizlarni taklif qilaman. Bugungi to'yni, bugungi bayramona kayfiyatni beradigan narsa bu albatta birinchidan sizlarni chiroyli qarsaklaringiz. Bir kayfiyat uchun bir qarsak chalib to'yni boshlasak. Rahmat. Qarsak chalgan qo'llaringiz aslo dard ko'rmasin. Xonadonlaringiz to'yxona, murodxona bo'lsin. Agarda kimda kim o'z nevarasini, o'z farzandini, mana shu jajja farzandlarimiz Muhammadjon hamda Zubayrjonlarga o'xshatib baxtli ko'rishni xohlovchilar bo'lsa, yana bitta chiroyli qarsak bo'lsin. Cho'g'i kamroq qarsakna. Agarda kimda kim yana ham kattaroq qarsak chalsa, xonadoni to'yxona, murodxona bo'lib ketsin. Rahmat, sizlar uchun Dilmurod Sultonov kuylaydi, marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum aziz davra qatnashchilari, aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Bugungi quvonchli kunlar hammaga muborak bo'lsin. Shu to'y bolamizning umri uzoq bo'lsin. Katta to'ylarida, farz to'ylarida ham xizmat qilish nasib qilsin. Hammaga yangi yillar muborak bo'lsin. Yangi yillarda xonadonlaringizda faqat yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Hammangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Zülfin açılıp Arazı dilci bilen oynar. Zülfin açılıp Arazı dilci bilen oynar. Hindi beçeyi şokturuyor su bilen oynar. Uşak ki köngül levhel yetip tire nefesli. Bir tüblidir evvel seki küzgü bile oynar. Bir tüblidir evvel seki küzgü bile oynar. Hüsündin oynay oynay bağladı uykum ne hüsündin Tağımzası ol nergisi cadı bile oynar Tağımzası ol nergisi cadı bile oynar acem yok eğer ahımla oynar bir nolu yubam ziyaridir çember içinde ki
boşar halkayısı bilen oynar Havlinki boşar halkayısı bilen oynar Muğdeyri demez ölsen avaydı yüreğin kim Muğdeyri demez ölsen avaydı küreğin kim Bir alma kebe yümbezim yine oynar Muğdeyri demez ölsen avayını kürenki Bir alma kebe gümbezim minimle oynar Bir alma kebe gümbezim minimle oynar Pencerede mayıl bakar yar Yar kara yüzleri netler menden Şirin canım mişku piye yakar yar Yar kara yüzleri netler menden Canım kara gözleri netler menden Şu kara yüzüne ben de bulayım Ben senden ayrılıp kayıp varayım Ben bir türlü yüzü sende bulayım Yar kara yüzleri netler menden Yanım kara gözleri netler menden Seher irte triye bakım meryane Meyyarlı kürmesen halam ermane Neye yüzüm düştü kaldım heyrane Yar kara yüzleri netler menden Canım kara gözleri netler menden
Sen tilesen ben bir reyince alımdı Yar kara yüzlerim ne tüler benden Mönkürlü köylüden gitmez gümanı Bülbülü destiden gülni dumanı Seyadhan hemrani Ebşüle hayali Yar kara yüzleri netler menden Canım kara gözleri netler menden Oh yar kara yüzleri netler menden Canım kara gözleri netler Beni her dem heyran etip Bülbül deyin giryan etip Beni her dem heyran etip Bülbül deyin giryan etip Yürek bağrımlı kan etip Nazının nazıdır Nazının nazıdır Yürek bağrım kan etin Nazının nazıdır ey Nazının nazıdır Söylemezsen kaşın kakıp Yok tebessüm birliğine bakıp Söylemezsen kaşın kakıp Yok tebessüm birliğine bakıp Gamzen ağzı içim yakıp Nazının nazı öldürür Nazının nazı öldürür Gamzen ağzı içim yakıp Nazının nazı öldürür Nazının nazı öldürür Ona gitmek dilden tilek Fakat o diye vurar yürek Ona gitmek dilden tilek Fakat o diye vurar yürek Sırım bilmez ondan bilek Nazının nazıdır ey Nazının nazıdır
sırım bilmez bundan bülek Nazının nazı öldürür Nazının nazı öldürür Makinansam hala durup Kıyamak ömre bin buraya Birdem süben kurmay trip Nazının nazı öldürür Aşık çekmesin yapanı Bahşetsin mihri vafanı Şair zerifi şeydanım Nazının nazı öldürür Nazının nazı öldürür Şair zerifi şeydanım Nazının nazı öldürür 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 Yanıdan dost yanarı kaçar Nanacile açsız yiğitli Atlı üstüne it kopar Çönteği pulsuz yiğitli Yanıdan dost yanarı kaçar Nanacile açsız yiğitli Atlı üstüne it kopar Çönteği pulsuz yiğitli 30'ga yetmeyen yaşı Appak bular kırana saçı 30'ga kirmeyen yaşı Appak bular kırana saçı Gavgadan çıkmaydı başı Çölteği pulsuz yigitli Gavgadan çıkmaydı başı Kisesi pulsuz yigitli Katardan kanar Üzün daim çetke alar Den düşten katardan kanar Üzün daim çetke alar Yüzü külüp içi yığlar Çölteği pulsuz yigitli Yüzü külüp içi yığlar Kisesi pulsuz yigitli
Esden çıkar garip ülkem. Toy kılsa eğer bayeke, esden çıkar garip ülkem. Hayat çitlep kılar yekke, çöltegi pulsuz yigitni. Hayat çitlep kılar yekke, kisesi pulsuz yigitni. Bayligin kirek üpetye, kulla kullar mensepye. Kim hem koşar ziyafetye, çöntegi pulsuz yigindi. Azim can deripler sizge, mihneti kürünmez küzge. Azim can teripler sizge, mihneti kürünmez küzge. Dostu yok Allah'dan özge, çöltegi pulsuz yigitni. Dostu yok özünle özge, kisesi pulsuz yigitni. Yağlıdan dost yanar kaçar, nana cilaçsız yigitni. Otlu üstüde it kopar, çöltegi pulsuz yigitni. Allah kollar yigitni, Rabbim kollar yigitni. Üzün kollar yigitni, Allah kollar. Üzün kollar yigitni, Rabbim kollar yigitni. Üzün kollar yigitni. Hammangizga yaxshi kayfiyat yana bir bor tilaymiz, yoqimli ishtaqa tilaymiz. Shu onajonlarimiz uchun bir qo'shiq aytamiz hozir davrada. Onajonlarimiz bor, onajonlarimiz ko'p. Iloyim umrlari uzoq bo'lsin, hech qachon xasta bo'lmasinlar, kasal bo'lmasinlar. Shu yaxshi kunlarimizni duolar qilib hammadan ko'p kutadigan onajonlarimiz har doim omon bo'lsin. Marhamat, shu qo'shiq sizlar uchun. Yig'lamay qo'ydim, boylik puldan shunchalik to'ydim. Haqiqatga yana yiqildim, onam xasta bo'lib qolgan kun. Yosh boladay kulmaydi ko'zim, yolg'on emas har aytgan so'zim. O'zimdan o'tganni bilib o'zim, onam xasta bo'lib qolgan kun. So'rayin Allohdan, so'rayin Allohdan, onalarga uzoq yosh bersin. So'rayin Allohdan, so'rayin Allohdan, onalarga 100 yoshlar bersin.
dey külmeydi gözüm Yalan emas hali aytgan sözüm Özümden ötkenni bilib özüm Onam hasta bulup qolgan kun Ko'z yosh to'kdim ichimdan to'lib Qolgandayman bir kunda so'lib O'ylagandim qolarman bilib Onam hasta bulup qolgan kun So'rayin Allohdan ey so'rayin Allohdan Onalarga uzoq yosh bersin So'rayin Allohdan ey so'rayin Allohdan Onalarga yuz yoshlar bersin Yonum açılıp gitti Yüreğim hem ezilip gitti Dağıt degenim dünyaya yetti Onam hasta bulup qolgan kun Hem yonum açılıp gitti Yüreğim hem ezilip gitti Dağıt degenim dünyaya yetti Bulup qolgan kun So'rayin Allohdan ey so'rayin Allohdan Onalarga uzoq yosh bersin So'rayin Allohdan ey so'rayin Allohdan Onalarga yuz yoshlar bersin So'rayin Allohdan So'rayin Onalarga yuz yoshlar bersin So'rayin Allohdan So'rayin Allohdan Onalarga uzoq yosh bersin Onalarga yuz yoshlar bersin qarsaylar bo'lsin onajonlarimizning umrlari uzoq bo'lsin hojona bo'lib yursinlar hech qachon kasal bo'lmasinlar demay davom etamiz hammani davraga taklif qilamiz o'ynab kuladigan vaqtlar keldi raqslar bilan chiroyli raqslar bilan sho'x qo'shiqlar bilan to'y go'zal bo'ladi sizlar bilan fayzli bo'ladi sizlar bilan go'zal bo'ladi hammani davraga taklif qilamiz davrani to'ldirib o'ynaymiz bugun yaxshi kun xursandchilik qilamiz eng sho'x eng zo'r va eng yangi qo'shiqlarni o'yinbob raqsbob qo'shiqlarni sizlar uchun ijro qilamiz bugun marhamat qirmizi qip-qizil g'unchalardan ibiyay bir qism belchalaridan qirmizi qip-qizil g'unchalardan ibiyay bir qism belchalaridan o ibiyay bir qism belchalaridan ibiyay bir qism belchalaridan Dağ tepesindeki ay kebi balkıp Eksi su
bilçelerinden Kırmızı kıpkızıl unçelerinden İbiyeyi bir kısım bilçelerinden Toylar mübarek olsun. Kalı emme, halalar, karındaş urug'lar. Davraga marhamat. Nakirli torundan payandaz düşer Yaldırıp geleni üstünü bize Nakirli torundan payandaz düşer Yaldırıp geleni üstünü bize Durma terifine sözün netice Durma terifine sözün netice Kırmızı kıpkızıl bunçelerinden İbiyeyi bir kısım bilçelerinden Kırmızı kıpkızıl bunçelerinden İbiyeyi bir kısım bilçelerinden Yerge şu gün müdem gazeller bitin Yerdeki şu bugün kadrına yetin Yerge şu gün müdem gazeller bitin Yerdeki şu bugün kadrına yetin Sette 80 merte aylanıp gitin Sette 80 merte aylanıp gitin Kırmızı kıpkızıl unçelerinden İbiyeyi bir kısım bilçelerinden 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 Sanat sanalını tağla saçını Tarını sanı çebereyim bacını Sanat sanalını tağla saçını Tarını sanı çebereyim bacını Lebler şekerledili acını Lebler şekerledili acını Sevmem kızlan hanım uçını Canım içinde canım uçunu Sevmem kızlan hanım uçunu Canım içinde canım uçunu Köyümü bir yazayım desem yaxşı der Bağrıma bir basayım desem yaxşı der
Meftun etti. Ağzını köreyim ibiyey Genleşkende oymak evi yazıdan balkancılar Genleşkende oymak evi yazıdan balkancılar Her bir söz rahat can razını köreyim ibiyey Her bir söz rahat can razını köreyim ibiyey İbiyey nazını köreyim ibiyey İbiyey nazını köreyim ibiyey Etrafına pervanedik raks geçip senemler Etrafına pervanedik raks geçip senemler Uyuyayım akkuş gibi pervazını köreyim ibiyey Uyuyayım akkuş gibi pervazını köreyim ibiyey İbiyey nazını köreyim ibiyey İbiyey nazını köreyim ibiyey Yelkelerin sinemle birge koşup titretir Yelkelerin sine bilen birge koşup titretir Körfesin niyaz ile gel yazını köreyim ibiyey Körfesin niyaz ile gel yazını köreyim ibiyey Zerre kedi yalanı yok Aşık irkinli sözlerin Zerre kedi yalanı yok Aşık irkinli sözlerin Nave şimdi cana güçün ağzını köreyim ibiyey Nave şimdi cana güçün ağzını köreyim ibiyey İbiyey nazını köreyim ibiyey İbiyey nazını köreyim ibiyey İbiyey nazını köreyim ibiyey İbiyey nazını köreyim ibiyey Devam etamiz. Qani tumalakla davraga. Yangi qo'shiqlar davom etadi endi. Aha. Qani ketdi. Aha. Her nefes sağlığınaman Humarım sen humarım Sensiz men ağrınaman Derde darım sen darım Her nefes sağlığınaman Humarım sen humarım Sensiz men ağrınaman Derde darım sen darım Gözlerin gözlerime Yüzlerin yüzlerime Ah beni özgüneme Yaraşkan yarım beni Gözlerin gözlerime Yüzlerin yüzlerime Ah beni özgüneme Yaraşkan yarım beni Tımala kapkara gözlüm beni Kuşra ferişte yüzlüm beni Tımala kapkara gözlüm beni
tımalar kapkara yüzdüm beni dım dım koşuray ferişte yüzdüm beni dım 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 tımalar kapkara yüzdüm beni dım dım koşuray ferişte yüzdüm beni dım dım tımalar kapkara yüzdüm beni dım dım koşuray ferişte yüzdüm beni dım dım koşuray ferişte yüzdüm beni. Yengisini aytamiz. Bu Qo'shiraylar uchun. Qani. Bahsetaman gül bilan bog'dagi bulbul bilan bahsetaman gül bilan bog'dagi bulbul bilan oxiridan inonmaslar sochlari sumbul bilan oxiridan inonmaslar sochlari sumbul bilan man yorim Qo'shray Qo'shray bir o'zimni jonim Qo'shray Qo'shray suvda kumda yerda gökda dengi tapılmaz ko'nglimni osmonimda oldir kunlik ay man yorim Qo'shray Qo'shray ahlablari bolim Qo'shray Qo'shray suvda kumda yerda gökda dengi tapılmaz ko'nglimni osmonimda oldir kunlik ay Oh! Dört faslının en güzel baharı özünsen Göz açkan her günümde baharı özünsen Mehrinden sermez bulup bütün bir ömür Köyleme akan sevgi enharı özünsen ey Köyleme akan sevgi enharı özünsen Menemen yarım Qo'shray Qo'shray bir o'zimni jonim Qo'shray Qo'shray suvda kumda yerda gökda dengi tapılmaz ko'nglimni osmonimda oldir kunlik ay man yorim Qo'shray Qo'shray ahlablari bolim Qo'shray Qo'shray suvda kumda yerda gökda dengi tapılmaz ko'nglimni osmonimda oldir kunlik ay Onajonlar o'ynasin, onajonlar. Sar yaşa. Duruşu bir mucize, hayatım yakine gel güzel. Duruşu bir mucize, hayatım yakine gel güzel. Gözleyim ben seni ilahim, billurdin baktığımıza. Gözleyim ben seni ilahim, billurdin baktığımıza. Ben yarım, Qo'shray Qo'shray, bir o'zimni jonim Qo'shray Qo'shray suvda kumda yerda gökda dengi tapılmaz ko'nglimni osmonimda oldir kunlik ay man yorim Qo'shray Qo'shray ahlablari bolim Qo'shray Qo'shray suvda kumda yerda gökda dengi tapılmaz ko'nglimni osmonimda oldir kunlik ay Arva yursa izi bolapir. Arvachiniki izi bolapir lapir. Arva yürüse izi bağ lapır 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 Arvacılık izi bağ leyla lapır lapır Arva yürüse izi bağ lapır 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 Arvacılık izi bağ leyla lapır lapır Ağda güller köp ama lapır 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 Her günümüz izi bağ leyla lapır lapır Ağda güller köp ama lapır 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 Her günümüz izi bağ leyla lapır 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 Leyla lapır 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 Leyla lapır lapır Ne bakşı? Bülbül bir güle kanmaz Leyla lapır lapır Bihude gül yanmaz Leyla lapır lapır Bülbül bir güle kanmaz Lapır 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 Bihude gül yanmaz Leyla
mı canınıza? Oynadı kaş gözünüz, sindi mi kanınıza? Serek serek başınız, fayzalan son devrede ağır basıp taşınız. Keminde 16'a yaşardı mı yaşınız? Keminde 16'a yaşardı mı yaşınız? Canlı mısız? Avva, yakşı mısız? Avva, var mısız ey? Avva, zor musuz ey? Avva, canlı mısız? Avva, yakşı mısız? Avva, karşısına taşan? Avva, uzak yaşan? Avva. Yüzünüz lav lav yanar, bilmedim ne buluyordur. Özünüz gülümün buruna, nigahınız gül yatır. Bu sihri ikimizni ımcadıla bal yatır. Evvel su din belleti bey, son ateşe sal yatır. Evvel su din belleti bey, son ateşe sal yatır. Canlı mısız? Avva, yakşı mısız? Avva, var mısız ey? Avva, zor musuz ey? Avva, canlı mısız? Avva, yakşı mısız? Avva, tarslı taşan? Avva, uzak yaşan? Avva. Usulü tesirinden yürekle dük dük vurar. Aytışını şer demesey gözünüz aytıp durar. Karınca yürügenli tenin bir kıyılı bular. Bu ötesi dünyada oynat gülyenin kalar. Bu ötesi dünyada oynat gülyenin kalar. Canlı mısız? Avva, yakşı mısız? Avva, var mısız ey? Avva, zor musuz ey? Avva, canlı mısız? Avva, yakşı mısız? Avva, karşı taşan? Avva, uzak yaşan? Avva. Hey! Çalın. Yine kurban ekensiz gürsetin barınızını. Ağızda çalıp koydum ey dilde gitarınızını. Son konuktan koymayın, aytmin kararınızını. Toptasanız isapmaz yazmin humarınızını. Toptasanız isapmaz yazmin humarınızını. Canlı mısız? Avva, yakşı mısız? Avva, var mısız ey? Avva, zor musuz ey? Avva, canlı mısız? Avva, yakşı mısız? Avva, karşı taşan? Avva, uzak yaşan? Avva, canlı mısız? Yakşı mısız? Avva mısız ey? Zor musuz ey? Avva, canlı mısız? Avva, yakşı mısız? Avva, karşı taşan? Avva, uzak yaşan? Avva. Canlı bulun, sağ bulun, var bulun. Dilmurod Sultonov kattakon rahmat, salomat bo'ling. Mana birinchi davramiz juda ham fayzli, chiroyli bo'lib o'tdi. Keyingi davramiz bundan ham zo'r bo'ladi degan umiddamiz. Sababi siz shu yerdasiz. Rahmat kattakon. Sal nafasni rostlab turamiz endi xudo xolasa. Aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar, mana shunday a'lo kayfiyatda davom qildiramiz. Kuy qo'shiqlar bilan Gavhar xonim qizlarini davramizga taklif qilamiz. Marhamat.
Rahmat katta betakror qo'shiqlar uchun, takrorlanmas o'yin kulgular uchun katta rahmat azizlar. Mana shunday a'lo kayfiyatda, ko'tarinki kayfiyatda azizlar yana davramizni chiroyli qilib davom qildiramiz. Mehmon san'atkorlarimiz tashrif buyurgan. Marhamat, go'zal va latofatli aziz mehmonlar, keling oldin yaxshi niyatlarni eshitaylik, yaxshi tilaklarni eshitaylik. O'zbegimga to'ylar yarashadi, o'zbegimga yaxshi kunlar yarashadi azizlar. To'ylar muborak bo'lsin barcha yaqin insonlarga. Bor albatta, bugun yaxshi niyatlar ila to'yxonamizga qadam ranjida qilgan mehmonlarimiz bugun juda ko'pchilikni tashkil etadi. Juda ham ko'plab deyarli mana shu to'yxonamizni kelgan mehmonlarning niyati faqat mana shu xonadonga yaxshi niyatlar bildirib kelgan. Mana shu to'y bolalarimiz, sunnat bo'layotgan yigitchalarimizning kelajakka porloq bo'lishini tilab, shirindan shakar niyat va istaklarini tilab kelgan barcha ahli mo'minlarimiz bugun mana shu davramizda. Tursunboy akamizni qadrdon do'stlari bor davramizda. Agar ruxsat bersangiz, endi san'atkorlaringiz ozgina shoshilmasdan turishsa, shularni yaxshi niyatlaridan bahramand bo'lamiz. Quroldosh do'stlari bor. Mana Shonazar aka Annopov davramizda mehmon bo'lsalar kerak, ha? Bormilar, Ermiya Shirik jo'ralari. Toyirjon akamiz domla. Qani? Ana shu insonlarning yaxshi niyatlarini tinglaymiz. Mana bugun Tursunboy jo'ramizning ahtiqlarining sünnet to'yida o'tirgan ekanmiz. Tursunboy jo'rami, Azizbekni, Vinirani, Gelindi, shu qo'shalar to'ylar bilan tabriklayman. Shu ilohim shu bolalarning farz to'ylarini bitiravergay. Shu farz to'ylarni tabriklab o'tirish nasib etsin, aramizga menmasin, yaratimiz tinch bo'lsin. Qolaversa shu yaqinlashib kelayotgan yangi yillar bilan tabriklayman hammangizni. Rahmat. Assalomu alaykum, bugungi to'y qatnashchilari. Yana bugun shu do'stimiz Tursunboy, ham do'stimiz, ham qarindoshimiz shu aqtig'ini sunnat etib, yana quvonib o'tiribdi. Shu do'stim Tursunboy orqali barcha oila a'zolarini, qarindoshlarini tabriklayman. Shu farzandlarimiz ulg'ayib, sunnat etibdi. Shuni farz to'ylarini ham birgalikda berib o'tirganimiz jo'ra. Shu shuları baxtına, taxtına suyanib o'tirg'aysiz. Hamisha yaxshi kunlarda uchun to'ylar, tomoshalar qilib turib, quvonib o'tirishingizda bizlar ham boshingizda sherik olib turg'aymiz. Rahmat, yana bir bor tabriklayman. Kim dim so'zi bo'lmali san'atkorlarga. Assalomu alaykum, hurmatli qarindosh tog'allar. Tursunboy, Xudoyim shu umringiz uzoq bo'lsin. Yoshingizga yosh qo'shilsin. Shu aqtiqingizni shu sunnat to'yida o'tiribmiz. Ertangi Paris to'yidan o'tirali, katta to'ylarimdan. Xudoyim shu 100 yoshlarga chiqqan vaqtingizda 100 yillik klub uylarda o'tkazib o'tirali. Tursun, tabriklayman. Muborak bo'lsin shu to'ylar. Umringiz uzoq bo'lsin. Kelinlaringiz bilan, bolalaringiz bilan, aqtlaringiz bilan hamisha shu quvonib yuravering, 100 yoshgacha. Xudoyim sog' bo'lg'aysiz. Hammamiz birgalikda. Ilohim aytgansiz, yaxshi kunlaringizga kelalik. Rahmat, salomat bo'ling. Yaxshi niyat va istaklar uchun kattaga rahmat. Tursunboy aka, Xudo xolosa sal turib yana davom qildiramiz yaxshi niyatlarni. Hozir san'atkorlarimiz kelgan. Ana shu san'atkorlarimizni chiroyli kuy qo'shiqlaridan bahramand bo'lamiz, keyin davom qildiramiz. Yuqorida aytib o'tilgan edim, bugun hamma yaxshi niyat bilan kelgan. Bir guruh ofisiant yigitlarimiz tomonidan mana oshpazlarimiz ajoyib taomlarni tortib ketyaptilar. Qo'li ko'zi dard ko'rmasin. Sizlarga yoqimli ishtaha va yoqimli hordiq onlarini tilagan holda davramizni davom ettiramiz. Hamkasbim Layla davom qildiradilar. Aziz mehmonlar, hammalaringizga yoqimli ishtaha. Keling, mehmon san'atkorimizni davramizga taklif qilamiz. Xorazm san'atida o'z yo'nalishiga ega san'atkor, go'zal va latofatli Sevinchxonim Ismoilova, marhamat.
hamma hurmatli aziz mehmonlarimiz, xush kelibsizlar qilamiz. Hammaga yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Xush kayfiyat hamroh bo'lsin sizlarda. Sizlar uchun qo'shiqlarimizni boshlaymiz. Qani ketdik. Sabırlar, azapta kalbim kıldı sabırlar. Egildi başım, döküldü yaş. Endi bu derdim buldu satırlar. Öttü devirler, gördü cebirler. Azapta kalbim kıldı sabırlar. Egildi başım, döküldü yaş. Endi bu derdim oldu satırlar. Uçup ötüp ketken kuşlar kara kaytı. Menden geçip ketken dostlar yana kaytı. Dolup gitti bağrım, geldim ya baktım. Belki yana belki omad bana kaytı. Uçup ötüp ketken kuşlar kara kaytı. Menden geçip gitken dostlar yana kaytı. Dolup gitti bağrım, geldim ya baktım. Belki yana belki omad bana kaytı. Yamandım yaman, ahvalım yaman. Yıkıldım nahak, hammasi tamam. Dostların kaçar, sırların açar. Fakat bir Allah yolların açar. Yamandım yaman, ahvalım yaman. Yıkıldım nahak, hammasi tamam. Dostların kaçar, sırların açar.